Nexia 3 yil 2019 ga 2020 1x1 ko'ramiz. Mashinamiz 4-chi pozitsiya, avtomat korobka. 1x1 ko'ramiz motor qismidan boshlab. Mashinamiz benzinda gaz o'rnatilmagan. ABS tormozlari bor mashinamizni. Obirlantirib ko'ramiz. Zavodko diskalarda balonlarning holati yaxshi, yaxshi balonlardan qo'yishgan. Salon qismini ko'ramiz. Xo'p, elektronik stiklopodyomnik, qo'lik taylangan, chuqur taqilgan. Mana avtomat korobka, standart navigatsiya tizimi. Aka probeg qancha bo'lgan? 60 000. 60 000 halollar yurgan, xudo xolasa. 60 000 km yurgan mashinamiz. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Zapaska balon yap yangi turibdi, ishlatilmagan, qo'shimcha jihozlari joyida. Aka mashina benzinda yurganmi yoki gaz qo'yib olinganmi? Yo'q, qo'yilmagan. Faqat benzinda yurgan mashina. Qadoy korobkalar xarajat yo'qmi aka? Motor mo'yi yemaydimi? Yemaydi. Kraskasi qani aka? Kapot yetkirasiz. Kapot? Kapot o'ziga. Polni bo'lganmi kapot? Kapot yetkirasiz. Almashmaganmi aka kapot? Uysin nimadanlarga. Kraskasi kapotiga bog'liq. Krilochi, krilogo o'tmaganmi? Xonjo radnoymi aka? Narxini qancha yuribsizlar? 9 000. 9 000 yuribsizlarmi? Kelsa berasizlarmi aka arzonroqni? Naq pulga aka jazman chiqsa necha qilib berasizlar? 8700 bo'lsa beramiz. Qancha? 8700. Tushmaysizlarmi aka? Zarimda sizni olib ketsak-ku. Qancha bo'lishi? 8 yarim bo'lsa olib ketsin. 8 yarimdan qisqarsa berasan deyman. Beraveramiz. Bo'lishimi bu aka? Variant bartergacha gaplasa bo'ladimi? Avtokredit bor. Avtokreditgacha qo'yib berasiz. Boshqa mashinaga bartergacha? Boshqa mashinaga kelishamiz aka. Gaplasa bo'ladimi telefon qilishda? Telefon nomeringiz aka? ID nomeringiz? 88lik. 610. 68. 68 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Hop, yaxshi. Nexia 3 yil 2019-yilda ishlab chiqilgan avtomobil. 1x1 ko'ramiz motor qismidan boshlab. Hop. Gazi propanmi aka? Propan. 4-chi pakanin propan gazi o'rnatib qo'yilgan mashinaga. ABS tormozlari bor. Mana mashina qanday yurgan bo'lsa, shu holatda chiqarib qo'yilgan. Aka o'zidan mashina. O'zi men yurgan mashina. Dehqonchilik. Probeg qancha bo'lgan aka? 72 000 km yurgan mashinamiz. Zavodskoy diskalarda mana balonlarning holati yaxshi. Qimmat yaxshi balonlardan qo'yishgan. Xo'p, salon qismini ko'ramiz. Mashinamiz 2-chi pozitsiya. Elektronik stiklopodyomnik, polik taylangan, chuqur taqilgan. Salon qismini ko'rinishi. Mexanika korobka, standart navigatsiya tizimi. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Orqa tomonlarining ko'rinishi. Zapaski balon yo'q ekan mana. Tabletka gazlardan qo'yilgan. Aka zapaski ham qo'shib beriladimi? Uyda turibdan xudo xolasa. Qo'shimcha demokrat balonni kulayapti, xo'p. Aka qadoy korobkada xarajati yo'qmi? Yo'q. Hech xarajatmi? Motor mo'yi yemaydimi? Yo'q. Kraskasi qanday aka? Qiladi kraska. Pol radno. Umuman sepilgan joy yo'q demak. Bir qo'l mashin. Xo'p, o'zlaring salondan chiqarib haydab yurgansiz. Xo'p. Narxini qancha yuribsiz aka? 9 000. 9 000 yuribsizmi? Qal balon yuribsiz aka? Mashina javob. Kelishib berasizmi arzonroqlar? Naq pulga necha qilib berasiz? 8800. Qal balon yuribsiz aka? 8 yarimda gaplasa bo'ladi naqga. Bir sanasi. Bermadingizmi? 100 qo'ysa berasiz sizga 8600 ga. Tushmaysizmi aka 8800 dan? Bo'lishimi bu? Bo'lish aka, javob mashina. Variant bartergacha? Yo'q. Faqat naqdmi ham pul? Yo'q. Telefon nomeringiz? 90lik. 342 42 17 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Cobalt yil 2018-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. 1x1 ko'ramiz. 4-chi pozitsiya avtomat korobka mashinamiz. Mana 4-chi pakanin metan gaz o'rnatib qo'yilgan mashinaga ABS tormozlari bor mashinani. Probeg qancha bo'lgan? 140 000 km yurgan mashina. Zavodskoy diskalarda balonlarning holati yangi. Qilmagan ekan. Salon qismini ko'ramiz. Elektronik stiklopodyomnik, polik taylangan, chuqur taqilgan mashinaga salon qismini ko'rinishi. Avtomat korobka, standart navigatsiya tizimi, malibrulardan qo'yilgan mashinaga. Xo'p. Bagajni ham ko'raylik. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Temir metan gaz. Xo'p. Zapaska balon qo'shimcha jihozlari joyida.
Qadoy korokada xarajat yo'qmi? Yo'q, xarajat yo'q. Motor mo'y yemaydimi? Mo'y yemaydi. Kraskasi qayerlarda bu? Kraskasi ham orqa kirlovda. Bu tomoniga-mi? Shu kirlov bo'lgan-a? Almashmaganmi? Yo'q, yo'q, o'ziniki. Qolgan joyradimi, aka? Qolgan joyradi. Narxni qancha deyapsizlar? 10300 deyapsiz. 10300 so'rayapsizlarmi? Kelishib berasizlar arzonroqqa? Narx pulga necha qilib berasizlar? Narx pulga bo'lsa 10000 bo'lsa beramiz. Tushmaysizlarmi, aka? 9700, 9800. Bo'lisha olmayman. Variant barterkacha. Kelishamiz. Qablasa bo'ladimi? Kreditdan bo'ladi. Xo'p, telefon nomeringiz? 90lik 271 271 50 50 50 50 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Cobalt. Yil 2022-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz, 4-pozitsiya avtomat korobka mashinamiz. Xo'p, motor ustidan boshlab ko'ramiz mashinani. Xo'p, mashinamiz benzinda gaz o'rnatilmagan, ABS omizlari bor, choklarning ham holati yaxshi, mashinani kuratmay turibdi. Aka, probeg qancha bo'lgan? 37000 km yo'l yurgan mashinamiz. Zavodskoy diskalarda balonlarning holati yangi. Salon qismini ko'ramiz. Ana elektronik stiklopodyomnik, politaylangan, o'zini radnoy chiqollarda avtomobil, salon qismini ko'rinishi, avtomat korobka, Kenwood audio sistema o'rnatib qo'yilgan originalda. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Zapaska balonga yangi turibdi, hali ishlatilmagan, qo'shimcha chiqindilari polni komplekt joyida. Pollarni ham holati, polni ideal holatda turibdi. Xo'p, aka, xadoy korobkadan so'ramasakan bo'ladi, ha? Yurgan kampun mashinami? Kraska qanday, aka? Top-toza. 100% ravnoy, aka? Конечно. Uma sepilgan joy yo'q demak. Narxini qancha yopsa, aka? 12 so'rayapsizmi? Kelishib berasizmi, aka, narxini? Ha, kelishib beramiz. Necha qilib berasiz, aka? Bozor narxi qildimi? Bozor 11.5 qildi. Yaxshi, xo'p, aka. Yo'q, nasiya qilish demak. Yo'q, yo'q. 11.5 solchi, bir oy meroq kutishmas-ku. Shu bermaganingizga berasizmi naqsan olsa? Yo'q, yo'q, sal qo'shsalar beraman. Sal qo'shsa beraveras demak. Variant barterkacha gaplasa bo'ladi. Barterga faqat Nexia 3, Nexia 2, Nexia 2, Nexia 3 ga barter qilsa bo'ladi. A variantkacha 2-3 ming berib qo'ygan bo'lib bersa. Yo'q. Buni iloji yo'qmi? Telefon nomeringizga. Bank bo'lsa bo'ladi. Avtokreditmi? Aha. Telefon nomeringiz. 94lik 089 089 2442 2442 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Cobalt. Yil 2022-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Birma-bir ko'ramiz. Motor qismidan boshlab. Xo'p, 4-pokoleniya metan gaz o'rnatib qo'yilgan mashinaga zapravka joyi emas. ABS omizlari bor mashinani. Zavodskoy diskalarda balonlarni holati yangi, mehkibonlardan qo'yishgan. Salon qismini ko'ramiz. Elektronik stiklopodyomnik, polikda aylangan, chiqollar taqib qo'yilgan, chiqollarni ham yaxshidan taqib qo'yilgan ekan. Xo'p, avtomat korobka, standart audio sistema, probegi 78 000 km yo'l yurgan mashina. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Temir metan gaz. Zapaska balon, qo'shimcha chiqollar joyida. Beradimi? Nimada? Mashinani olib kelyapti. Aka, qadoy korobkalar qanday mashinani? Ko'rasiz, hozirda yangi mashina. Xarajat yo'q, ammo yaxshi. Bir joyga bir smarjat qilmaydi. Kraska chaki qaydasi? Kraska yo'q aka mashinada. Radnoy polni. Polni toza turibdi hali. Narxi qancha yurib aka? 12200. 12200mi? Balon yurib sal aka narxi. Metangiz, to'lik, chexol, to'liq yangi bo'lar. Bo'lish qancha aka? Bo'lish. 12 da bo'ron o'tib beramiz. Qancha? 11700mi? 11800mi? 11800 desa beraman. Bo'lish 11800mi aka? Variant barterkacha gaplasa bo'ladimi? Gaplasa bo'ladimi, aka? Telefon nomeringiz? 50lik. 50lik. 003 9599 9599 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Cobalt. Yil 2013-yilda ishlab chiqarilgan mashina, polni navorot qilib, chotka qilib qo'yilgan. Birma-bir ko'ramiz navorotlarini. Mana yaxshi faralardan qo'yilgan mashinaga obetsovkalarini ham qora qilib, black education qilib qo'yishgan mashinani motor qismidan boshlab ko'ramiz. Xo'p, aka, benzinda mashina? Benzinda. Umuman gaz qo'yilmagan. Yo'q, yo'q. Mashinamiz benzinda. Probeg qancha bo'lgan, aka? 195 000 km yo'l yurgan mashinamiz. ABS tovushlari bor avtomobilni. Xo'p. Mana bu sintaka diskalardan qo'yilgan, chiroyli diskalardan, balonlarni ham holati yaxshi, mehki balonlardan qo'yishgan. Shunga qilib. Polni bo'lgan, aka? Polni shunga qilib qo'yilgan.
خوب. آخه اول دیگه رخصت مام تعریف کردی. رخصت لرگه تام بوده می. الکترونیستیک و پادیومیک، پولیتیلنگن، چکلات تقلیگن، سالن قسمت کورنیشی، مکانیکا کاروکه، پیانرودی سیستم آنات کولیگن، آرگینالدن، معلوب ایکی رولردن کولیگن مشنگی. خوب منو. پاروگلرگن ایکیلردن کولیگن. ویدیوگیستراترلر بار ماشینانه. Orqa tomalarını qoyuramız. Aka bir də baqajam qoyaylıq. Mən stoplarını da almışdırıb çöl stoplardan qoyulğan. Şuna qaraq abi. 15 akki. 15 akki. Bu gedəcək bunu. Ha? Krasxelə abi. Da kapot. Bunu sizə etdilər şirkət tomalar kapotunu. Aka, xadoy karoklarda xarajat yo'qmi? Yo'q, xarajat yo'q. Hech xarajat yo'q aka. Motor mo'ymaydimi? Yo'q, yo'q. Kraskasi qanday aka? Kraskasi. Stopni ham original. Kraskasi fitna bo'ldi. Qatildir bo'lmaganmi? Yo'q, udar yo'q mashinada. Nechta foiz kraskasi bor aka? Bizdan baland vaqt aytyapti. Bizda 30% bo'ldi. 30% kraskalari bor edi. Narxi qancha yurib sizlar? Bizga 850. 850? 850 baland yurib sizlar aka. Kelishib berasizmi? Kelishamiz. O'zon narxlimi? Bozor yo'q, bozor. Bugun chiqdi faqat. Al, birinchi bozormi? Birinchi. Pumish necha aka bo'lishi? 15 kammi? 10 Oxiri. Kapot kraska va almashgan. 8. Tushmaysizmi? Yo'q, aka. Bo'lishim bor aka. Variant bartergacha. Kelishamiz aka. Telefonda gaplashsa bo'ladi-da, demak. Telefon nomeringiz aka? 94. 94lik. 474. 2444. 2444 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Centra. Yili 2020 yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. 3-chi pozitsiya avtomat korobka mashinamiz. Motor qismidan boshlab ko'ramiz. 4-chi pokolenie propan gaz o'rnatib qo'yilgan mashinaga. Abesonlari bor. Choklarni ham holati yaxshi. Mashina akkuratni turibdi. Probeg qancha bo'lgan yurgani? Probeg 76 ming kilometr yurgan avtomobil. Zavodskoy diskalarda. Balonlarni holati yangi. Yaxshi balonlardan qo'yishgan. Luki bor mashinamizni. Salon qismini ko'ramiz. Elektronistik va podyomnik politaylangan. Lamina tortib qo'yishgan. O'zini radnoy chiqollarda mashina. Xo'p. Avtomat korobka, standart nadzor sistema, medical putlari bor mashinamiz. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Optra stoplardan qo'yilgan mashinaga chiroyli qarab. Yo'q, qatim yerim gamlig'i. Shirakim. Tabletli gazlardan qo'yilgan avtomobil. Bunga o'xshab eng tinchda. Qay sharba vaqtda aka. Aka, xadoy korobkalarda xarajat yo'qmi? Yo'q, xarajat yo'q. Motor mo'ymaydimi? Yo'q. Kraskasi qayerda bor? Qotozda. Polni radno. Umuman sepilgan joyi yo'q. Narxi qancha yurib sizlar aka? 12000. 12 yuribsizlar? Kelishib berasizlar aka? Kelishib beraman. Naqd pulgina chiqib beramiz. Naqd bo'lsa 11800 ga beramiz. 11.5 naqd sanasizchi? Bir sanasizda. Tushmaysizmi boshqa 18000? Bo'ladi degani. Bo'lishimi bor. 11500 ga berganim yo'q. Ha, bozor 11500 qilaman. Xo'p. Variant bartergacha gaplasa bo'ladi. Kelishamiz. Kirilsa bo'ladimi? Avto kiritgan chiqarib berasizlar demak. Telefon nomeringiz? 90lik 271 50 50 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin. Navbatdagi Gentramiz Zavodskoy metalligidan yil 2019 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, birma bir ko'ramiz. Mana Zavodskoy metal aytib o'tganimizdek, zapravka joyi emas, abesonlari bor mashinaning, choklari ham holati yaxshi, mashina akkuratda turibdi. Yurgani qancha bo'lgan buni aka? Zavodskoy diskalarda balonlarning holati yangi. Salon 106 ming kilometr yo'l yurgan ekan mashinamiz. Xo'p, elektronistik lopadyomnik politaylab qo'yilgan, chiqol taqilgan mashinaga salon qismini ko'rinishi. Mexanika korobka, standart nadzor sistema. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Temir metangaz. Zapaska balon qo'shimcha chiqizlari joyida. Xo'p. Xadoy korobkalar ish yo'qmi? Yo'q. Mashina bez xarajatdan keyin motor mo'ymaydimi? Yo'q. Kraskasi qanday? Kraskasi radnoy. Polni radnoymi? Umuman sepilmaganmi? Yo'q, yo'q, sepilgan joyi. Xo'p, narxi qancha yuribdi? Narxi buni 1300 yuribdi. 1300 yuribsizlar. Kelishib berasizlarmi? Ha, kelishib. Nechiga? 9.5 ga gaplasa bo'ladimi? Bir sanashda. Qo'ymaydi. Talab seradi. Bermadingizmi? Ustiga qo'ysa berasizlar demak. Ha. Variant barter gaplasa bo'ladimi aka? Kelishamiz, kreditdan bo'ladi. Avto kirgan bo'ladi. Variantga boshdan qancha? 3000 ga berib qo'ygan bo'lib bersa bo'ladimi? 4000.
Qo'shdan to'rin berish kerak. Parterga ham bo'ladi, boshqa mashinaga. Bo'ladi. Hop, telefon nomeringiz. Endi qayerda? Telefon 90lik. 90lik. 271. 271. 50 50. 50 50 raqamlariga bog'lanib, kelishtirib olishingiz mumkin. Ladalarga qiziqadigan obnachilarimiz uchun mana Lada Vesta 2020 yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Birma-bir ko'ramiz. Aka, probeg qancha bo'lgan? 14000 kilometr yo'l yurgan mashinamiz, 100% halol yurgani. Motor qismidan boshlab ko'ramiz. Mashinamiz benzinda gaz o'rnatilmagan. Xo'p, abisonlari bor mashinaning. 1.8lik motor avtomobil emas. Xo'p, hal zavod transferda turibdi mashinaki. Xo'p, aylantirib ko'ramiz. Zavodskoy diskalarda mashina, ballonlarning holati yaxshi. Salon qismini ko'ramiz. Xo'p. Elektron stiklopodyomnik poliklaylab qo'yilgan, o'zlaradni chuqurlarda mashina, salon qismini ko'rinishi, mexanika korobka, pioner audio sistema o'rnatib qo'yilgan mashinaga. Orqa tomonlarini ko'ramiz. Orqa tomonlarini ko'ramiz mashinani. Zapaska ballon, qo'shimcha chuqurlar, polni komplekt turibdi. Aka, qadov korobkalar ish yo'q, hali yurgani ham ko'p mashinani. Hali qaltam tegmagan. Aka, kraska qani? Toza kraska. 100% toza, umuman sepilgan joyi yo'q demak. Xo'p, narxi qancha yurib sizlarga? 12800. 12800 bu aytilishi. Kelishib berasizlar arzon o'qlar. Polshina chiqib beramiz aka narx pulga. Ketan tepasiga beramiz. 12000 narx sanasa, aka bir sanashda. Narx bo'lsa beramiz. Bo'ladimi? 7800. Variant barterga aka. Variant barterin 1-2 Avzoq qilib bo'lsa 1-2 ta sotadimi? Ata ana yani berib qo'ygan bo'lib bersin, uni iloji yo'qmi aka? Boshqa o'sha bartergacha. Bartergacha ham. Nima iloji yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 99lik 075 56 46 raqamlariga bog'lanib kelishtirib olishingiz mumkin.